inson va imkon. Bu so'zlarning ohangi bir-biriga juda yaqin. Shunday emasmi? Ayniqsa murakkab, sinovli kunlarda bu ramziy o'xshashlik har birimizga muhim savolni berayotgandek. Bu kunlarning chuqur ma'nosini qanchalik tushunib yetyapmiz? Qanchalik e'tiborli va mehrlimiz? Bir-birimizni tushunib, yaqinlarimizning qadrini hammamiz ham anglayapmizmi? Bir onga to'xtang. Yuragingiz gapiryapti hozir. Biz kerakmiz bir-birimizga. Juda kerakmiz. Bu kunlar esa hammamiz uchun katta bir imkondir. Thank you.